To'yim kunini belgiladim. To'yim ana endi o'zingiz asrang, haymi? Men siz to'yimni ko'rishingizni xohlayman. To'yingni ko'ra olmaymanman dumanda bacham. Cho'ti yomon bo'layapman, erta ketamanmi, rozi bo'lasizlar. Nima unday deysiz? Yaxshi niyat eting, ebi. To'y ko'rmay ketish yo'q. Bobo, nima qilyapsiz tomda, jonim bobo? Mazza nima dedim? Tushing qapasani, ah, ketmang bobo. To'y o'tsin endi bobo, tushing qanipasani nima chiqdingiz? Bobo. Bobom o'zini bir gap qilib o'ldirmoqchimi deyman-da, shu to'yga qarab, to'y buzmoqchilar, haymi? Men bozorga ketaman, bobomga qarab o'tirib. Nima kerak desalar o'zing keltirib. Ebi, bobo, nima qilib o'tiribsiz? Tuk yo'q ekan a bunda. Of, to'k nimaga keraksa tegman ham, men sizga aytdim-ku, aytmang de unaqa ishlari. Ha, 23-chilar belgilar to'y, ha, kelaveringlar oldinroq, qarashasizlar uydagilar. Bacham, man kanala o'zim o'ldirishga ketaman. Ha, borib keling, ha. Ha, tezroq. Kan Bova! Ebi, bova! Bova! Zokirjon, man shu yerdaman bacham. Bova, nima odam qo'rqizasiz shunday, o'ldingiz kerak deb o'ylayman. Yuring uyga. Ya, jiyan, to'y to'xtatamizmi? Nima? Buvang yo'q. Aa, bova, men aytdimki, qarab o'tiringlar deb, qayerga ketdilar endi? Mana qani? Qani, qani bovam? Bova yo'q. Bova yo'q, 20 minut qoldi. Кавказская.